ilmiy tadqiqot mavzusini davom ettiradigan bo'lsak, biz rejalashtirmoqdamizki, talabalarimiz albatta ilmiy anjumanlarda, simpoziumlarda, forumlarda, konferensiyalarda qatnashishi ko'zda tutilgan. Bu yerda biz teamwork sifatida ham, individual tadqiqot sifatida ham ilmiy izlanishlarni oborishga alohida e'tibor beramiz va bu bizni fokusimizda albatta bo'ladigan yo'nalish. Mazkur ilmiy loyihalar nafaqatgina O'zbekistondagi ilmiy tashabbuslar doirasida, balki xalqaro tashabbuslar doirasida ham amalga oshirilishi nazarda tutilgan.